aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi u'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimiz davomida biz siz bilan kardiomiopatiyalarni davolash xususida so'z yuritamiz va nihoyat kardiomemopatiyalarni davolash darsiga ham yetib keldik buning uchun bizga mana man bu sxema kerak bo'ladi bilaman bir qarashda sxema juda ham tushunarsiz ammo siz vahima qilmang hozir buni qismlarga ajratib uni yaxshiroq tushunib olamiz va bu bizga nima uchun kerakligini bilib olamiz demak mana bu yerda bizda o'pkalar joylashgan o'pkalar bizda kelayotgan venoz qonni kislorodga to'yintirib uni arterial qonga aylantirib berish vazifasini bajaradi mana bu yerda esa yurak joylashgan yurak mana bu ikkala to'rtburchak tuzilmalar bizda rezervuarlar hisoblanadi bu rezervuarlar demak qonni to'plash yoki yig'ish vazifasini bajaradi va mana bu demak dumaloq tuzilma yoki kengayma desak ham bo'ladi bu bizda shunchaki gaz almashinuvi ketayotgan to'qimani bildiradi ya'ni kislorodni o'ziga olib qolib o'zida karbonat angidridni qonga berayotgan to'qima demak umumiy holatda qon harakati bu sxema bo'ylab qanday amalga oshadi dastavval mana bu rezervuarga tanamizni pastki qismlaridan va yuqori qismlaridan venos qon ya'ni kislorodini to'qimalarga bergan qon kelib quyiladi bu qon yuqori pastki koak venalar orqali yurakning o'ng bo'lmachasiga quyiladi o'ng bo'lmachadan o'ng qorinchaga undan esa o'pka poyasi orqali o'pkalarga keladi o'pkalarda endi bu qon kislorodga to'yinadi va kislorodga boy arterial qonga aylanib o'pka venalari orqali yurakning chap bo'lmachasiga quyiladi undan chap qorinchaga o'tadi chap qorinchadan avorta orqali butun tanaga chiqarib yuboriladi demak dastavval qon mana bu rezervuarga kelib tushadi normada yurak yetarlicha qisqarib bo'shashganida bu rezervuar qon bilan to'ladi rezervuarning to'lishi demak organizmni qonni yetarlicha qabul qilayotganligini bildiradi ya'ni mana shu rezervuar to'lsa yurak yetarlicha yaxshi ishlayapti va u organizmning butun kislorodga va qonga bo'lgan ehtiyojini to'la qondirib bera olyapti va mana bu kislorodga to'yingan qon bizda endi to'qimaga keldi to'qimada bu qon o'zidagi kislorodni to'qimaga berdi va undagi karbonat angidridni o'zlashtirib oldi va natijada bu qon endi bizda kislorodga to'yinmagan mana bunday ko'k rangli venoz qonga aylandi va bu qon bizda mana bu rezervuarga kelib tushadi va sikl mana shu tarzda davom etadi kardiomiopatiyalarning barcha turida yurak yetarlicha qonni haydab bera olmaydi buning natijasida yurak kam qonni haydab berishi tufayli mana bu rezervuarga kamroq qon kelib tushadi keling uni to'liq o'chirib tashlaymiz demak mana bu qon miqdori bizda keskin kamayib ketgan bo'ladi aytaylik yurak yetarlicha qonni haydab bera olmayapti va rezervuar taxminan mana shuncha to'lgan bu boyagi biz ko'rgan normadagiga nisbatan juda ham kam hisoblanadi bu qon butun organizmning kislorodga bo'lgan ehtiyojini qondirib bera olmaydi shuning uchun biz bu bemorlarda davolash chora tadbirlarini o'tkazishimiz kerak bo'ladi kardiomiopatiyani davolashimiz uchun biz yuzaga keladigan belgilarni uch guruhga ajratib olamiz birinchisi bu yurak yetarlicha qisqara olmayapti ya'ni yurakning nasos ishi nasos ishi yetishmayapti yetishmayapti buning natijasida esa yurak haydab berayotgan qon miqdori haddan tashqari kam demak bizda chiquvchi çı oqim kam ekan kam yurak yetarlicha qisqarib qonni haydab bera olmaganidan keyin uning bo'lmachalari yetarlicha qonni tortib ololmaydi ya'ni to'qimalardan o'pkadan va tanani boshqa qismlaridan qonni so'rib ola olmaydi buning natijasida esa bemorlarda o'pkada va tanani pastki qismlarida qon dimlanishi belgilari yuzaga keladi dimlanish demak bularni raqamlab olamiz bir ikki uch biz bemorda davolashimiz kerak mana shu uchta belgini buning uchun esa bizga mana bu jadval yordam beradi hozir siz bilan birgalikda bu jadvalni to'ldirib chiqamiz demak birinchisi mana bu sohaga ya'ni jadvalning birinchi qismiga davolash deb yozamiz davolash jadvallar sonini uchta bo'lgani bu bizda yuzaga keladigan belgilarning uch guruhga doir ekanligi hisoblanadi endi mana bu uchta qatorga biz kardiomiopatiyalarning uchta turini joylashtirib olamiz dilatatsion kardiomiopatiya hamda buni uchchala jadvalga ham joylashtirib olamiz va mana dilatatsion kardiomiopatiya endi ikkinchisi ikkinchisi bizda restriktiv kardiomiopatiya bu qismga ham yozamiz restriktiv kardiomiopatiya deb uchinchi ustunga esa tabiiyki gipertrofik kardiomiopatiya deb yozib olamiz gipertrofik kardiomiopatiya kardiomiopatiya gipertrofik kardiomiopatiya demak mana jadvalimiz tayyor bo'ldi avval dimlanishni qanday oldini olishimiz yoki davolashimiz mumkin ekanligidan boshlasak buning uchun biz bu bemorlarda ovqat tarkibida tuz iste'molini kamaytirishimiz kerak bo'ladi ya'ni tuz o'zi bilan asmotik xususiyati hisobiga suvni tortib oladi bu esa aylanib yuruvchi qon hajmini ko'paytirib beradi qon hajmi qancha ko'p bo'lsa tanani pastki qismlarida qon shuncha ko'p to'planib qoladi va shishlar haddan tashqari ko'payib ketadi demak biz osh tuzi iste'molni kamaytirish orqali umumiy qon hajmini kamaytirishimiz mumkin bo'ladi va bu bizga dilatatsion kardiomiopatiya hamda restriktiv kardiomiopatiyada yuzaga kelgan o'pka shishi va tanani pastki qismlarida yuzaga keladigan shishlarni oldini olishga va davolashga yordam beradi keyingisi esa bu diuretik dori vositalari hisoblanadi diuretik dori vositalari ham xuddi ovqat tarkibida osh tuzini kamaytirish orqali umumiy qon hajmini kamaytirishga o'xshash ta'sir ko'rsatadi ya'ni biz diuretik beradigan bo'lsak qonni tarkibidagi ortiqcha suyuqlikni siydik tarkibida chiqarib tashlaymiz va umumiy harakatlanuvchi qon hajmi kamayadi bu diuretik dori vositalar ham o'z navbatida diletatsion kardiomiopatiyada hamda restriktiv kardiomiopatiyada muhim hisoblanadi navbatdagi biz bubibay, marlareg, bolgyan, bu bemorlarga berishimiz mumkin bo'lgan dori vositasi bu angiotenzin o'zgartiruvchi ferment ingibitori hisoblanadi bu ferment ya'ni angitenin o'zgartiruvchi ferment organizmda hosil bo'layotgan angietenzin ikki miqdorini kamaytirib beradi normada angietenzin ikki aldosteron sintezini oshiradi agarda biz bemorlarga angiotenzin o'zgartiruvchi ferment ingibitori beradigan bo'lsak hosil bo'layotgan angiotenzin ikki miqdori kamayadi va buning hisobiga proporsional tarzda aldosteron miqdori ham kamayadi aldosteron mineralakartikoid hisoblanadi u natriy reabsorsiyasini no, oshirib beradi qancha ko'p natriy reabsorsiya bo'lsa natriyning osmotik xususiyati hisobiga shuncha suv ham reabsorbsiya bo'ladi bu degani umumiy qon hajmini oshirib yuboradi aldosteron ta'siri degani agarda biz bemorlarga o'zgartiruvchi ferment bersak aldosteronni kamaytiramiz va shuni hisobga natriyning reasursiyasini kamaytiramiz va bu dori vositalar guruhi bizda deletatsion kardiomiopatiya hamda restriktiv kardiomipta yuzaga keladigan dimlanish belgilarini davolashga yordam beradi endi esa keling yurakni nasos ishi yetishmaganda biz qanday dori vositalaridan foydalanamiz mana shunga ham to'xtalib o'tsak birinchi navbatda biz bu bemorlarga beta blokatorlar beramiz hamda kalsiy kanal blokatorlari beramiz xo'sh bu dori vositalari qanday ta'sir ko'rsatadi ular o'z navbatida diletatsion kardiomiopatiya hamda gipertrofik kardiomiopatiyada yordam beradi ammo ularning ta'sir mexanizmi har xil bo'ladi diletatsion kardiomiopatiyalarda bu dori vositalari yurak ishini kamaytirishi hisobiga yurak mushakining kislorodga bo'lgan ehtiyojini kamaytirib beradi Гипертрофик gipertrofik kardiomiopatiyada esa betablokatorlar va kalsiykanal блокатор дори воситалари yurak қисқаришлар сонини камайтириб беради. Навбатдаги дори воситаси эса бизда дигоксин ҳисобланади. Ҳозирги кунда дигоксин дори воситаси жуда ҳам кенг qo'llanilmaydi аммо айрим ҳолатларда дигоксин бизга юракнинг насос ишини тиклашга ёрдам беради. digaksin dori <laughs> vositasi dilatatsion kardiomiopatiyada juda ham muhim hisoblanadi Dilatatsion kardiomiopatiyada bilamiz yurak yetarlicha qisqara olmaydi u haddan tashqari kengayib ketgan bo'ladi agarda biz bemorga digoksin beradigan bo'lsak bu orqali yurakka musbat inotrop ta'sir ko'rsatgan <laughs> <laughs> bo'lamiz va yurakning qisqarish kuchini oshirib bergan bo'lamiz navbatdagi biz qo'llashimiz mumkin bo'lgan davolash chora tadbiri bu demak um, muolajasi o'z navbatida tanaga implant o'rnatish hisoblanadi ya'ni biz bu bemorlarga maxsus jarrohlik amaliyotlari orqali peycemeykerlar ulab qo'yamiz peysemeykerlar o'z navbatida yurak ritmini tiklashga yordam beradi peycemeykerlar diletatsion kardiomeopatiyada hamda restraktiv kardio meopatiyada muhim ahamiyatga ega bo'ladi xo'sh nima uchun kardio miopatiyasi mavjud bemorlar peysemeykerga ehtiyoj sezadi deletatsion kardio miopatiyada yurakning barcha kameralari bir varakaga kengayib ketgan bo'ladi restriktiv kardiomeopatiyada esa yurakning qorinchalari kengaya olmasligi hisobiga uning bo'lmachalari kengayib ketgan bo'ladi biz bilamizki yurak bo'lmachalarida sinaatrial tugun va atrivintrikar tugunlar joylashgan bo'ladi mana shu yurakning bo'lmachalari kengayib ketganida mana shu tugunlarning ishi buziladi buning natijasida yurakning ritmi buzilishi yuzaga keladi mana shu holatlarda ya'ni dilatatsion kardiomiopatiya va restriktiv kardiomiopatiyada yuzaga keladigan aritmiyalarni fibrilyatsiyalarni oldini ldii olish uchun biz bemorlarga peysmiker implantini o'rnatib qo'yishimiz kerak bo'ladi navbatdagisi esa bu a, demak septal reduksiya hisoblanadi hozir buni tushuntirishga harakat qilaman septal reduksiya bizda faqatgina gipertrofik kardiomeopatiyani davolashda qo'llaniladi bilamiz gipertrofik kardiomeopatiyada yurakning mushak qavati asimmetrik kengayib ketadi qalinlashib ketadi ya'ni mana bu sohada aytaylik qorinchalar orasidagi devor asimmetrik qalinlashib ketdi buning natijasida qonni avortaga chiqarilishi qiyinlashadi septal reduksiya yordamida mana shu kengaygan ya'ni qalinlashgan qismning ma'lum qismi yo'qotiladi va o'z navbatida də mana bu demak qon chiqib ketish qismi kengaytiriladi septal reduksiya o'z navbatida alkogol yordamida o'tkazilishi mumkin agarda mana shu demak gipertrofiyaga uchragan mushak hujayralariga alkogol ta'sir ettiriladigan bo'lsa bu mushak hujayralarining o'lchami kamayadi yoki buni biroz invaziv bo'lgan jarrohlik amaliyoti orqali mana shu asimetrik asimetriktrfyga uchragan qismlarni olib tashlash ham mumkin bo'ladi demak sepal reduksiya bizda gipertrofik kardiomiopatiyada qo'llanilar ekan navbatdagisi bu transplant hisoblanadi transplant ya'ni bemorga yangi yurak ko'chirib o'tkazish demak transplant bizda kardiomiopatiyaning barcha turlarida oxirgi <ip> davolash chorasi hisoblanadi ya'ni biz bemorga yuqoridagi barcha chora tadbirlarni qo'llagan holatda bemor ahvoli yomonlashshda davom etadigan bo'lsa biz bemorga mos keluvchi yangi yurak ko'chirib o'tkazishimiz kerak bo'ladi va oxirgisi bu <fu> bemorlarda yuzaga kelgan chiquvchi oqimni kamayishini davolash hisoblanadi buning uchun bizga buni davolash uchun bizga angiotenzin o'zgartiruvchi ferment ingibitorlari yordam beradi bu dori vositalari guruhini yuqorida siz bilan ko'rib o'tgan edik chiquvchi oqimni davolashda bu dori vositalari dilatatsion kardiomiopatiya hamda restriktiv kardiomiopatiyalarni davolashda qo'llaniladi xo'sh buni qanday ahamiyati bor bilamiz angiotenzin qon tomirlarga toraytiruvchi ta'sir ko'rsatadi agarda biz bemorga angitenzin o'zgartiruvchi ferment ingibitor beradigan bo'lsak u holatda angiotenzin ikki miqdori keskin kamayadi angiotenzin ikki miqdori qancha kam bo'lsa qon tomirlarga ko'rsatayotgan to'raytiruvchi ta'sir ham shuncha kam bo'ladi ya'ni bu dori vositalar guruhi orqali biz yurakni qisqarishdan keyingi yuklamasini kamaytirayotgan bo'lamiz shundoq ham tats kardiomeopatiyada yurak yetarlicha qisqarolmayapti agarda mana bu dori vositasi orqali biz umumiy qarshilikni kamaytiradigan bo'lsak deletatsion kardiomiopatiyasi bor bemorda ham yurak qisqarib biroz ko'proq qonni qon, -qon tomirlarga haydab berishi mumkin bo'ladi shu bilan birgalikda bu dori vositalari guruhi bizda restriktiv kardiomipt ham muhim ahamiyatga ega bo'ladi shu o'rinda mana bu yerdagi beblokatorlar va kalkaal blokatorlarni gipertrafik roli haqida yana bir ma'lumotni qo'shimcha qilib ketishim kerak bu dori vositalari guruhi gipertrofik kardiomiopatyalarda yurak qisqarishlar sonini kamaytiradi deb aytdik yurak qisqa qisqarishlar sonini kamayishi o'z navbatida yurakning diassela davri uchun sarflaydigan vaqtini ortishiga olib keladi yurak diassela uchun qancha ko'proq vaqt sarflasa u shunchalik ko'proq qon bilan to'ladi diasselada yetarlicha qon bilan to'lgan gipertrofik kardiomiopatiyaga uchragan bemorni yuragi ham sistsela davrida qisqarib yetarlicha qonni qon tomirlarga haydab berishi mumkin bo'ladi demak bugungi darsimiz davomida biz siz bilan kardiomiopatiyaarni davolash xususida umumiy va qisqacha ma'lumotlarni ko'rib chiqdik